Allasiga alishmasman dunyoni. Ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dardman daryoni, bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Terib qo'ysin barcha shoir deganni, she'rlarni tog'ning baland tog'iga. 10 mingta Majnun nima bo'libdi, arzimas sochining bitta oqiga. Shirk emas, shirk emas, Ollohim kechirsin o'zi. Men faqat onamni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 mingta Zamzamdan afzal bilaman. Rosti gap, rosti gap, dunyoni o't olib ketar, onamni sog'inib yig'lasam agar. Mendayin shoirlar bir tiyinga qimmat, onasin duosin olmasa agar. Ishlarim yurishib ketsa galma-gal, kamlarim, g'amlarim bo'lsa butun hal. Dunyoni bir chetga qo'yib eng avval onamni Makkaga olib boraman. Kaftidan, kaftidan dog'i ketmagan hamon, men nodon qadriga yetmagan hamon, mehrimga hech davo etmagan hamon, onamni Makkaga olib boraman. Qo'yganman ko'ngliga ko'nglimni solib, orzuyim ushalmay ketmasa qolib, yo'l bo'yi, yo'l bo'yi yelkamda opichlab olib, onajonimni Makka tillolarga olib boraman. Azizlar, onajonlarimiz hamisha baxtimizga sog'u omon bo'lib yurishsin. Dunyo turguncha turishsin.